Aka ukalar, shu 4 minglik tanachini bugungi sosteniyasi mana juda ko'pchilik so'rayapti badanchini. Hozir holatini tashlab yuboring tanachini. Shu o'zini davrida 4 mingga berilmagan tanachi mana shu xo'roz mana. Makyon durlarga qo'shib qo'ygan o'sha har yili o'zi shu makonlarga qo'shiladi, bolalar urushyapti-yu. Kulla makoni ham bor. Shu kulla makoni. Mana makon, poshsholar. Mana kaldi qizi 4 yil boy bermagan kaldi qizi u mana ketyapti. Mana u bosyapti. Hali ham jo'jadaqa bosadi bu yaramas, tumondirmaydi. Juda ko'p ochirib yubordik bu yil, xudo xolasa urushtirib bolalarni tashlab beraman. Mana shu 10-15 partiya ochirib tashladik. Tanachini bugungi holati mana badanchi. Choldi. Qimmat tovuqlar ham shu yerda mana. Qimmatlari ham. Sholar. Mana shu badanchi bo'ladi, shu 4 minglik tanachi mana shu 6 kilolik mana. Bir kunda pashti bir 10 ta odam telefon qilib tashlab yuboring, tashlab yuboring deyapti. Mana holati mana bugungi sosteniyasi, живой mana. Mazza qilibdi.